Salom hammaga, mana ajoyib bir lifehack yoz oylariga va akfa derazasi borlar uchun yozda derazani ochganingizda chivinlar, yana har xil hasharotlar kirmasligi uchun mana setka, mana mayda setka, mana shu setkani o'rnatyapmiz akfa derazasiga. Buning uchun setkani olib kelasiz, mana juda mayda, hech qancha pul turmaydi. Xo'sh, nima qilish kerak? Buni olib, mana eshik deraza chetida rezinalarni chiqarasiz. Tortib hammasini chiqarib olasiz. Mana chiqarib, setkani qo'yib, yopishtirib chiqiladi. Joyiga qayta o'rnatilib chiqiladi rezinasi. Mana setka qo'yilgan. Mana shunday setkani qo'yib olasiz. Mana bilinmaydi, borligi ham bilinmaydi. Mana setkani. Mana derazani yopsangiz ham xalaqit bermaydi. Mana derazani yopsangiz ham xalaqit bermaydi, bemalol yopilaveradi. Mana derazani ochganingizda mana chivin hech narsa kirib ketmaydi. Mana setka bo'ladi. Uy sharoitida qilsangiz bo'ladi bemalol. Xo'p, buni qo'yasiz, rezinalarni qistirasiz, keyin mana ortiqcha joylarini mana qaychi bilan kesib chiqaverasiz. Qaychi bilan kerakli joylarni kesib chiqasiz. Rezinasini yaxshilab joyiga qistirsangiz yaxshi turadi. Yoz oylariga har xil uyga hasharotlar, chivinlar kirib ketmasligi uchun mana degan mana.